Assalomu alaykum azizlar. Charchamayapsizlarmi? Hamma yaxshimi? Sog' salomatmisizlar? Xudo xolasa mana biz devorlarimizga polimer shpalyovkalar ikkisini tortishni boshladik. Shu Megamix firmalar doim trendda. Shpatulamiz 1 metrlik 80 santimetrlik valida shpatulovkani berib devorga qilyapti. Yo'lda tozalab yopilgan projektor bilan tortilyapti. Azizlar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Inshaalloh Xudo xolasa qo'ldan kelganicha, Alloh qodir qilganicha chiroyli xizmat beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.